Safra restoranimizni kuzatuvchilari, mana 15 ta gamburgni akamiz yemoqchilar. Tayyormisiz? Sharti 10 minutga 15 ta gamburgni yeysiz. Oldi berdi mana ikkovlaringizni o'rtasida. Bo'ldi. Qarang, mana shu souslar faqat, ichimlik bo'lmaydi, boshqa sous berilmaydi. 1 2 3 ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Yeb bo'l ekan. Man uzoqroqdan yeb. Nima deb edi? Yesam baxtim, yemasam qornim xush to'yadi. Yeb bo'lmaydi. Boshlandi уже, yurakka tushgan 15 ta. 15 ta. Endi nima yegan foydaga? Реанимационный da oshqozon yurdirmasdan yurmaydi. Shlanga yutmaysiz aka lekin. Shlanga yutishingiz kerak bo'lsa yotib yeganman deydi. Ye. Ana. Man tiq og'zimga. Hammaga salom. Qisqiroqsizmi, Xorazm gamir bilan o'ynash bo'lmasin. Men qara, yormasam qornim to'ygan qolar. Lekin umringizda buncha pulga siz обед qilmagan bo'lsangiz kerak, a? Eng qizig'ini aytaymi? Mana, Yeyversang qara. mana 10 minut bo'ldi. 10 minut. Ko'rdingizlar? Yutqazdingizmi? Man yeyapman. Shuni vaqt qo'shib beraman. Mana hammasini yesangiz 300 ming. Yana попробуй добавка. Добавка. Sani soningdan 300 ming. Shans. Nima deysiz? Man ermak qilib yeyapman. Bo'ldi, vaqt tugadi. Akam yutqazdilar. Yutqazdilar. Mana shu uchun karkar qilmaslik kerak. Sizlarga ozgina dars bu. Sen nima bilan o'ynagansan garov man bilan? Aka, men sizlar nima emas, mana bu kishi bilan sizni oldi berdingiz bor hozir. Yo'q.